Ley! Yeb turinglarchi hozir. Hey, qo'ying, yemang, qo'ying. Biznesmen o'rtoqlarim keladi, o'shalarga olib qo'yganman. Yemay turing. Tug'ilgan kun tugagandan keyin yeyverasiz. Ha, qolmasa-chi? U yog'i jekpot endi. Olinglarchi, qani, qani. A nechiga kirdingiz endi do'stim? Yubiley bugun. 50 ga kirdingizmi? Yo'q, qaynatam 200-kompotini olib keldi-da. Bonkalarni olib ketdi, uy bonka bozori bo'lib ketdi. Rost, rost. O'rtoqlar, o'rtoqlar, kuyovimni tug'ilgan kuniga ajoyib qo'shiq tayyorlab kelganman. Hozir shuni aytib beraman. Qani ketdik. Kuyov, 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 baribir ekan sizda yo'q. Menimcha bugun tug'ilgan kunda och qolsam kerak-ku. Kuyov, kuyov, kuyov. Sharmanda qilyapsiz, nima degansiz? Qani yeb turinglarchi. Xo'rlab ovqat Bu yana repertuarni boshladi. O'rlamang deyapman sizga. Mikrofon og'ziga tiqib qo'yaman. Hozir hammani oldi kuyovim ovqat bermaydi, sharmanda qiladi. Xaloyiq bak kuyovim menga ovqat Uchiring, uchiring. Rosa ahilda bular. Ey, kompot berib ketaman bo'lmasa. Kompot berish kompotini shuni. Bang.